Marifat parvar shoir, zabardast tilshunos, tarixchi olim. Ilk o'zbek matbatchilaridan bo'lgan Isxoqxon Junaydulloh Xo'ja o'g'li Ibrat chin qalbdan o'z xalqini ilmli bo'lishini istadi. Buning uchun u astoydil harakat qildi. Fan, marifat va madaniyatni targ'ib etdi. Ammo Shura tuzumi 75 yoshli keksa shoir va ma'rifatparvarni ayab o'tirmadi. U Andijon qamoqxonasida vafot etdi. Assalomu alaykum. Millatimiz fidoilari ko'rsatuvi yana efirda. Marifat parvar shoir, Istanbul, Afina, Rim, Kabul va Jidda shaharlarida bo'ladi. Hindistonning Bombay va Kalkutta shaharlarida yashagan Ibrat haqiqiy ma'noda o'z davrining keng tafakkurli, zamonaviy bilimlarga ega fidoyi kishisi edi. Bunday inson mustamlaka tuzumini qabul qila olarmidi? Aslo yo'q. U umrini ko'ngli bilan murosa qilib o'tkazishga majbur etdi. Isxoqxon Junaydulloh Xo'ja o'g'li 1862 yil 21 mart kuni hozirgi Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanining Sayram qishlog'ida ziyoli xonadonda dunyoga kelgan. Isxoqxonning otasi Junaydulloh To'ra xodim, bobosi Sunnatulloh To'ra ham afsus taxallusi bilan ashorlar bitib, elga tanilgan ta'bi nazmi baland insonlar bo'lishgan. Onalari Xuri bibi ham savodli, Navoiy, Fuzuli, Lutfiy g'azallarining muxlisi bo'lib, mahalla qizlariga ta'lim berar edi. Isxoqxon ilk ta'limni onasining qo'lida oladi. Eski maktabda o'qib, avvalo ilmni hosil qiladi. Shundan so'ng 1878-1886 yillarda Ibrat Qo'qondagi eng katta yirik madrasalardan, o'sha paytda o'zining nufuzi jihatidan ajralib turadigan madrasalardan biri Muhammad Sidiq Tunqator madrasasida o'zini ta'lim olishini boshlaydi. Ya'ni 8 yil davomida mana shu madrasada o'qiydi. Endi madrasada o'qib yurgan paytda u ayniqsa arab, fors tillarini puxta o'rganadi. Juda ham bir zehrli, iqtidorli, ilmga chanqoq yigit bo'lganligi uchun o'sha davrning eng zaruriyatlaridan biri bo'lgan islom huquqi fanini o'rganishga juda ham katta o'zini e'tiborini qaratadi. Ya'ni islom huquqini mukammal o'rganadi. O'sha paytda Ibrat sharq adabiyotini, tarixini ham mukammal o'rgandi. Albatta, bilamiz Qo'qon bu o'sha davrda eng deylik o'sha rivojlangan, ilm-fan rivojlangan markazlardan biri bo'lgan va bu yerni o'ziga yarasha adabiy muhiti ham bo'lgan. Mana shu Qo'qon adabiy muhitida eng ko'zga ko'ringan deylik Muhumi, Muhyi, Furqat va shu bilan bir qatorda Nodim Namangoniy, Ubaydulla G'urbat kabi atoqli mana shu deylik
adabi muhtı vakilleri bilen ham talebeli paytlarda mülakat kılışken muvaffak buladı İbrat. Yani onlardan ilmini, bilmini, cereyanlarını bana şu adabi muhtını kozge korungan namayındalardan organ edin. Yani 1886 yılge kelgende o madrasa okuşunu tugatıp Toraqo'rg'onga qaytadi ve Toraqo'rg'onga qaytgandan sonra o maktabda o'zini o'qituvchilik yani muallimlik faoliyatini boshlaydi. Albatta mana şu muallimlik faoliyatini boshlagan paytda Toraqo'rg'ondagi umuman Namangandagi eski maktablardan tubdan farq qiladigan deylik şu o'zini maktabini yaratadi. Yani uni ta'lim uslubi ve şu bilan bir qatorda hattoki jihozlari ham deylik farq qilganligini biz ko'rishimiz mumkin. İshoqxon To'ra İbrat 1887 yılda onası Huribibi bilan haj safariga otlanadi. Haj safari ibodatlari davomida onası Huribibi vafot etadi. Jidda shahriga onasini dafn etgandan so'ng İshoqxon To'ra İbrat o'zini sayohatlarini davom ettirib Turkiya, Bulgariya, Gretsiya, Italiya kabi mamlakatlarda onun yirik şaharlarda, cümleden İstanbul'da buldu, Sofya'da buldu, Afina, Rim gibi şaharlarda bulup yana Saudiya'ya kaytadı. Ve bir müddet Jidda şahırda istiqomat kıladı. 1889 yıldan o Hindistan ve Afganistan mamlakatlarda yaşagan. Bu devirde Kalikutta, Bombay şaharlarda asasan okutuvçilik bilen, uzunin hattatçilik hünarı bilen ro'zg'or tebratgan ve aynı paytda Urdu, İngiliz tillarini mukammal o'rganadi. O'zini ilmini, dunyo qarashini yanada kengaytiradi ve mana shu jarayonlarda aytishlaricha Ishoqxon İbrat dunyoni 27 mamlakatida bo'lib 7ta tilda so'zlasha bilgan ekan. Ishoqxon İbrat 1896 yılda o'z vataniga qaytib kelgach, jadid taraqqi parvari sifatida faol harakat olib bora boshladi. U 10 yil davomida qozilik lavozimi bilan bir paytda yangi maktablar ochish, jadid muallimlarni tayyorlash, ayollarni ilm ma'rifatli qilish maqsadida keng harakat olib boradi. Ishoqxon İbrat 1901 yılda arab, fors, hind, Türk, Özbek ve Rus sözlerden tarkib topgan Lugati Sitta al-Sina 6 tilli lugat asarını nashrdan çıkaradı. Mazkur lugat ko'p yıllar davomida jadid maktablari uchun Sharq ve Rus tillarini o'rganishda birdan bir qo'llanma sifatida foydalanib kelindi. Ishoqxon İbrat 1907 yili To'raqo'rg'onda o'zini yangi usul maktabini ochadi. Albatta bu maktab katta yoru derazali oynadan iborat bo'lgan ve şu bilan bir qatorda yangi o'quv qurollari, parta, stol, stullar, xat taxtalar, endi xat taxta deyilganda biz endi hozir doska deymiz, ana shunaqalar bilan jihozlangan edi. Bu demak o'sha Namanganda eng birinchi dastlabki ochilgan maktablardan biri edi. Va ayniqsa eng diqqatga sazovor tomoni u maktab uchun o'zi dunyoviy ilmlar xorijiy tillar kiritilgan dastur va darsliklarni yaratadi. Jumladan o'sha 1908 yili usuli saftiya asosida sanati ibrat qalami mirrajab bandi degan o'zini darsligini hattoki yozadi. Maktabda ota-onalardan hech qanday masalan deylik to'lov olinmaydi. Qarang, o'sha davrda ibratli mana shunday ishlarni amalga oshirganligini haqiqatda ham u ota-onalardan bir tiyin so'ramagan va ana shu maktabda tekinga o'qitganligi to'g'risida mana bizda ma'lumotlar bor. Haqiqatdanki masalan deylik o'sha paytda ibratni bir so'zlari mana hozir esimga kelyapti. Maktab bo'lmasa deydi, bu olamda madaniyat joriy bo'lmaydi deydi. Dünya ishi uchun deydi, ilim kerak, ilim deb hayqiradi. Haqiqatan İbrat mana shu asrimizni boshlarida maktabga juda ham katta e'tibor berdi. Ayniqsa u o'zini shu sayohatlari davomida yurtiga deylik gramofon, musiqa javoni va deylik o'sha kinofilmlar, fotoapparatlar
deylik işte namoyish qiladigan asboblarni keltiradi. Hattoki o'zini uyida o'sha davr uchun bu juda katta ahamiyatga ega bo'lgan masala bu o'sha hattoki kinofilmlar qo'yishini u qo'ya oladi va shunga insonlarni o'sha yerdagi yashaydigan insonlarni jalb qiladi. Suratxonalar ochadi. Ayniqsa ota-onasidan meros bo'lib qolgan o'sha davrda 3 tanob yeri bo'lgan. Mana shu 3 tanob yerida xalqi uchun İshoqiya bog'i va kutubxonai İshoqiyani tashkil etadi. İshoqxon Ibrat 1908-yil Namanganga Orenburg shahridan litografik mashina xarid qilib olib keladi. 1909-yil Matbai İshoqiya tipolitografiyasini ishga tushirib, o'zining Ilmi Ibrat she'riy to'plamini chop etadi. Ibrat tarixiy chopxona, madaniyat haqida masnaviy gazeta xususida qalam she'rlarida mahalliy va chor amaldorlarining kirdikorlarini fosh etadi. Soxon Ibrat yirik olim sifatida men qo'yqola degan tomoni shunday iboratki, mana yuqorida gapirganimdek, yangi usul maktablarini yarash bilan bir qatorda men uni yana yirik olim sifatida deb ta'kidlayotganim bejiz. 1912-yillarda yozuvlar tarixiga bag'ishlangan asarida u Latin, Yunon, Xitoy, Hind, Arab, Kiril kabi dunyoga mashhur bo'lgan 41 ta yozuv sistemasini kelib chiqishi, rivojlanishi tarixi haqida Jomi ul Xutut degan o'zini asarini yaratadi. Endi bizani hozir o'zimizni turkiy o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, bu yozuvlar majmuasi deyiladi. Ya'ni o'z matbasidan, hattoki bosmadan chiqaradi. Mana shu mazkur bosmaxona o'tgan asrning 60-yillariga qadar faoliyat olib borib, turli ilmiy ma'rifiy o'sha kitob, risolalar va gazetalar chop etilganligi to'g'risida bizda ma'lumotlar bor. Soqon Ibrat o'z xalqini chin ma'noda ilmli, ma'rifatli bo'lishini istadi. U muxbir sifatida Turkiston viloyati gazetasida, Sadoi Turkiston, Sadoi Farg'ona gazetalariga o'sha ma'rifat haqidagi, ilm-fan haqidagi, madaniyatni targ'ib etuvchi ko'plab maqolalari bilan ishtirok etadi. Ibratning keyingi 30 yillik ijodi davomida to'plagan o'sha nazmiy she'rlarini Devoni Ibrat nomli kitobga joylaydi. Shuningdek, 20 yillik ilmiy faoliyatida tadqiqotlarini natijasi sifatida 14 ta tarixiy tilshunoslik yo'nalishlaridagi asarlar bitadi. Ularning ichida o'sha tarixi Farg'ona, tarixi madaniyat, mezoni uz zamon kabi asarlari hali hamon tadqiqotchilarning e'tiborida o'zining o'sha ilmiy qiymati bilan ahamiyatini yo'qotgan emas. İshoqxon Ibrat bolsheviklar hokimiyati bilan kelishishni istamadi. Natijada bir muddat ishsiz qolib, 1919-yil Namanganda xotin-qizlar uchun maktab ochilishiga rahbarlik qildi. 1920-yildan To'raqo'rg'onda savodsizlikni tugatish ishiga bosh qo'shdi. 1921-1926-yillar Chust, Norin tumanlarida xalq sudi vazifasida ish olib bordi. Biroq Ibratning xalq orasidagi obro'sidan xavotirga tushgan sovet ma'murlari qanday bo'lmasin, uni obro'sizlantirish choralarini qidira boshlaydi. 1926-yili yer islohotlari davrida yerlarni noqonuniy sotganlikda ayblab hibsga olishadi Ibrat va 1 yildan ortiq qamoqqa hukm qilinadi. Ibrat 1928-yili jazoni o'tib qaytgach, faqat o'z xo'jaligi bilan mashg'ul bo'lib, u jamoat ishlaridan umuman chekinadi desak mubolag'a bo'lmaydi. O'sha sovetlar shunga qaramay ta'qibni to'xtatishmaydi. Issoqxon Ibrat umrini so'nggi yillarda ham hayoti ancha bir tahliqali bir kechdi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Haqiqatan mana ayniqsa o'sha 1935-yildan hech kim bilan uchrashmaslik sharti qo'yilib, deyarli uy qamog'i sharoitida bo'ladi. 1937-yil 8-fevral kuni Ishoqxon To'ra Junaydullayev
O'z SSR Jinoyat kodeksining 66 moddasi 1 bandi bilan aksil inqilobiy targ'ibotda ayblanib qamoqqa olishga qaror qilinadi. 1937 yil 10 fevral kuni imzolangan order asosida To'raqo'rg'onning Sayram mahallasida joylashgan xonadonidan hibsga olinadi. To'ldirilgan shaxsiy anketasiga binoan uning oila a'zolari sifatida farzandlari katta o'g'li Abbosxon, Vaqqosxon, Fazliddin, Rafiqjon, qizlari Vasila, Zarifa, Tursunoy va Afifa xon ismlari qayd etilgan. Bu Andijon turmasida olib borilgan jismoniy tazyiqlar, ruhiy bosimlar ostidagi tergovlarda go'yoki Soxon Ibratning o'sha Andijonda Ahmadxon, Mahmudxon, Qozi Otabekovlar bilan bo'lgan suhbatda, Toshkentda Sufizoda bilan bo'lgan suhbatda go'yoki aksil inqilobiy bir targ'ibot olib borganligi, 1937 yilning aprelda bir marosimda, marakada bir gapida go'yoki SSR yaqin kelajakda Germaniya va Yaponiya imperialist mamlakatlari bilan urush da bo'lib parchalanib ketadi degan gaplarni aytganligini tan olishini talab qiladi. Soxon Ibrat bu gaplarning hammasi bo'xton ekanligini va hech qachon o'zi emas, aksincha o'sha davralarda kimlardandir tomonidan aytilgan bo'lishi mumkinligini, lekin bu haqda birorta ko'rsatma bera olmasligini ma'lum qiladi. Lekin shura tergovchilari aynan Soxon Ibratning, ya'ni 75 ga kirgan qari bir insonning so'zini emas, qandaydir kimsalar tomonidan aytilgan bo'xtonlarni o'zlariga asos qilib olib, demak, qiynoqni davom ettiradilar va uni tan olishga majbur qilishga harakat qiladilar. 1937 yil 20 fevral kuni Soxon To'ra Ibratga nisbatan 1936 yilning avgust oyida taqiqlanganligiga qaramay, qarang, ikkita aksil inqilobiy maqsadda chiqarilgan yig'inda ishtirok bo'lganligida hamda SSR imperialistik mamlakatlarning hujumi oqibatida yaqinda ussayadi deb aytganligida ayblanib, O'zbekiston SSR jinoyat kodeksini 66 moddasi aksil inqilobiy tashviqot va 67 moddasi aksil inqilobiy tashkilot a'zosi sifatida unga shunaqangi bir modda qo'llanib qaror chiqariladi. Ya'ni Ibrat 5 oy davomida azobli so'roq va sinovlarga dosh beradi. O'ziga qo'yilayotgan keltirilgan mana shu tuhmat va bo'xtonlarni birontasini tan olmaydi. Biroq yosh o'zini ko'rsatadi. Bu paytda 75 yoshli bo'lgan keksa shoir bu ma'rifatparvarimizning yuragi bu qiynoqlarga dosh bera olmaydi va 1937 yilni 19 iyun kuni mana shu berilgan azoblardan, uqubatlardan tergov jarayonida Ibrat vafot etadi. 1937 yil 26 yanvar kuni Isxoqxon Ibratning to'ng'ich o'g'li Abbosxon To'ra Ibrat tuhmat va bo'xtonlar oqibatida o'z SSR jinoyat kodeksining 66 moddasi aksil inqilobiy targ'ibotda ayblanib qamoqqa olingan edi. Abbosxon To'ra ham uzoq va muttasil qiynoqlar ostida o'tgan so'roqlarda o'ziga qo'yilgan ayblovlarni mutlaq rad etadi. Boshqa bir insonga bo'xton qilishni xayoliga ham keltirmadi. Shunga qaramay, 1937 yil 10 avgust kuni biror aybi isbotini topmasdan oliy jazoga hukm etildi. O'zbek ma'rifatparvar shoiri, arab imlosining 17
yazıvida qalam tebratgan mohir hattot, zabardast tilshunos olim, o'zbek ilk matbuot matbaachiligining asoschilaridan bo'lgan Ishoqxon To'ra Junoydulloh Xo'ja o'g'li Ibratning o'sha hayot yo'li haqiqiy ma'noda o'sha ibrat namunasidir. Uning boy ijodiy merosi va o'sha o'zlashtirish, o'rganish, targ'ib qilish albatta yoshlarimizning vazifasi. Umuman sho'ro qatag'on siyosatining o'sha oqibatida mahfiy etilgan ko'plab vatan parvar fidoilarimiz qatorida Ishoqxon To'ra Ibratning ham o'sha mash'um qismati sho'ro Qizil imperiyasining o'sha haqiqiy qiyofasini ifodalaydi. Bugungi kunda Ishoqxon To'ra Ibratning ham o'g'li Abbosxon To'raning ham qabrlari ma'lum emas qayerda joylashganligi haqida. Dar haqiqat, mamlakatimiz istiqlolni qo'lga kiritganidan so'ng Ishoqxon To'ra Ibrat ijodiy merosi keng tadqiq etildi. 2005-yilda Respublika Ma'naviyat nashriyoti tomonidan Istiqlol qahramonlari rukni ostida Ishoqxon To'ra Ibratning tanlangan asarlari to'plami chop etildi. Uning nomini abadiylashtirish maqsadida Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidagi 14-chi o'rta maktabga va Toshkent shahridagi bir ko'chaga Ishoqxon To'ra Ibrat nomi berildi. Ayni paytda To'raqo'rg'on tumani markazida Ishoqxon To'ra Ibrat muzeyi tashkil etilib, unda buyuk ajdodimizning qo'lyozmalari, risolalari, foydalangan buyumlari, suratlari, liboslari, o'quv qurollari va uy ro'zg'or jihozlari hamda bir qator Taqlarda validamiz juda ko'p narsalarni gapirib berishgan, qadoonning mashhum vaqtlarini gapirishgan. Bobomizni 37-yilda Millakuriyindagi xilvat mozorida turish borganlarda xilvat mozorga u yerdagi qarindosh o'g'illar, yor birodarlardan gaplashib o'tirib bizni kutishyapti, men tezroq To'raqo'rg'onga borishim kerak deganlar. Bitta baliqchi kishiga qani to'rt solinchi daryodan bizni rizqimiz qoldimi ekan deb aytsalar, tushib baliqqa to'rt tashlaganda shu narsa chiqmagan, ha bizni rizqimiz ko'tarilibdi deb To'raqo'rg'onga qarab kelganlar. Orqalaridan shu muridlari, yorlar, shu birodarlar hammasi kelishgan. Kelishganda eng ko'ydan odamlar kutib turgan ekan. Bobomizni hibsga olib, kitoblarini hammasini olib, o'zlarini qamoqqa olib ketgan. O'shanda keyin Ishoqxon To'ra Ibrat avlodlariga bo'lgan zulmlar, ta'ziqlar, bu xalq dushmanini farzandi, avlodi deb yomon ko'z bilan qarashlar juda ko'p bo'lgan. Hattoki eng kenja farzandlari Rotibxon tog'imizni ham maktabga borganda bu xalq dushmanini farzand deb yig'latib qaytarib chiqarib yuborganlarini eshitganmiz. Chiqadi Temur, Boburlar yana, Buxoriy, Nasafiy, Sinolar qara, jahonda yurtim bo'ladi sara, ilm yutug'in qilar tantana, Allohim bizga berganingga shukr, aziz yurt boshim sizga tashakkur.
Herkes pişe kıl kıl, bulmaz amal senge kut. Bir kez utsan ibrat, muhtacı nan olursan. İbratnin marifat falsafası ana şu mısralarga ca kılıngan desek hata bulmaydı. Bugünkü künde Namangan vilayatida ibrat icat maktabı faaliyet yürütmoqda. Onun ezgi g'oyalarini ana shu maktab o'quvchilari amalga oshirsa ne ajab. Umrining xalq ma'rifati uchun bag'ishlagan ma'rifatparvar shoir, tilshunos, tarixchi olim ibrat yodi xalqimiz qalbida abadiy qolajak. Siz millatimiz fidoilari ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.